Demek 4-cü dərsimizin mavzusu sifat. Sifat nərsə bilmin bilgisini bildiradı. Hər doim sifat oddan oldun işlətiladı. Sifat haqqıda özgünə yana qoşumca malumat beradigan bo'lsam, sifatni gəplərdə ajratib olish qiyin emas. Bitta gapda masalan 5-ta 10-ta söz bo'ladigan ishlatilgan bo'lsa, ularning orasidan sifatni ajratib olish qiyin emas. Biror bir narsaning sifatini, rangini, tusini, mazasini bildiradigan so'zlar va hokazo va hokazo, ya'ni bir oddiy qilib aytsak, biror bir narsa buyumning sifatini bildirsa, bu so'zlar sifat hisoblanadi. Yana bir qo'shimcha ma'lumot sizlarga, sifat har doim otlardan oldin ishlatilishi kerak ingliz tilida. Aslida o'zbek tilida ham shunday, ya'ni sifat otdan oldin ishlatilishi kerak. Masalan, yaxshi olma deymiz o'zbek tilida. Olma bu yerda ot hisoblanadi, yaxshi esa sifat. Shu sababdan ingliz tilida ham xuddi qoida bir xil, ya'ni sifat otdan oldin ishlatilishi kerak. Demak, mana ko'rib turganingizdek, gapda qayerda qo'llaniladi degan savolga, ya'ni formula bilan javob berilyapti bu yerda. Masalan, birinchi gapda ega kelar edi. Oldingi darslarimizni kuzatgan bo'lsangiz, biz gap tuzishni o'rgatgan edik. Birinchi ega keladi, keyin sifat kelish kerak, keyin fe'l kelish kerak, ya'ni keyin fe'ldan keyin sifat ishlatiladi va to'ldiruvchi deyilgan. To'ldiruvchi, ya'ni bu yerda ot hisoblanyapti. Joy keyin vaqt o'zini qoidasiga qarab ketaveradi. Demak, mana pastdagi gaplarga e'tibor berib qarasak, nice day deyilyapti. Yaxshi kun, masalan, nice bu yerda yaxshi sifat, day esa kun, ya'ni nima? To'ldiruvchi hisoblanadi. Ot. Blue eyes, ko'k ko'zlar deyilyapti. Ya'ni ko'k bu yerda sifat, eyes esa to'ldiruvchi, ya'ni ot hisoblanadi. Old house, eski uylar, Italian food, ya'ni italyancha taom, foreign language, xorijiy til, yellow flowers, sariq gullar. Ko'rib turganingizdek, har bitta gaplardan, ya'ni har bitta otdan oldin sifat ishlatilyapti. Agar siz sifatlarni otdan keyin qo'llab yuborsangiz, sizni gapingizda tushunarli bo'ladi-yu, siz grammatik xatoga yo'l qo'yib gapirgan bo'lasiz, lekin sizning gapingizni kimdir tushuna oladi. Bu xato, ya'ni agar siz norasmiy gaplashayotgan bo'lsangiz, ko'chada turistlar bilan yoki sayohatga borganingizda qo'pol xato hisoblanmaydi, agar shoshilib joyini almashtirib yuboradigan bo'lsangiz. Eng muhimi shu sifat ham, ot ham qo'yilishi. Mana bu yerda ravish mavzusini ham birdan qo'shib o'tamiz, chunki ikkalasi bir-biriga juda ham o'xshash mavzu bo'lganligi uchun. Ravish va sifatni o'zi nima, ikkalasiga ta'rif beradigan bo'lsak, ikkalasining o'rtasida hech qanday farq yo'q. Faqat sifat otni belgisini bildiradi, ravish esa fe'lning belgisini bildiradi. Bu nima degani? Lekin ma'no tarjima bir xil bo'ladi. Masalan, yomon degan so'z bu sifatda ham ishlatiladi, ravishda ham ishlatiladi. Faqat ma'noda farq bo'ladi. Qanday? Masalan, it was a bad game deyilyapti birinchi gapda. It was a bad game deyilganda bad bu yerda yomon, yomon degani, ya'ni bu yerda siz tarjimasini bilishingiz shart emas. Sal mavzuga e'tibor berib qarab turing, tushunish uchun bu yerda misollar yozilgan. Bad yomon, game esa ot bu yerda. Game o'yin degan, oddiygina o'yin. Demak, game nima bu? O'yin, game ot hisoblanadi, bad esa sifat. Qanday o'yin? Yomon o'yin. Demak, biz bu yerda otning belgisini bildiryapmiz bu yerda. Ot, ya'ni game'ning belgisi qanday? Ya'ni qanday o'yin edi? Yomon edi. Endi ravishga qaraymiz. Ravish fe'lni belgisini bildiradi deyapmiz. Qarang, gap ketib boraveramiz. Our team played badly deyilyapti. Our team degani bizning jamoa degan, team bilasiz, futbolda bor. Our team bizning jamoa. Played o'ynamoq, play o'yin bilasiz bu so'zni ham, badly mana yomon. Bizning jamoa yomon o'ynagan edi. Ana bu yerda endi biz savolni qanday beramiz? Birinchi gapimizda chap tarafdagi gapda qanday o'yin edi desak, yomon o'yin edi. O'yin nima deb savol bera olar edik. Ya'ni o'yin bu ot hisob ot deb javob bera olardik. Endi bu yerga e'tibor beramiz ravishga. Our team played badly.
bizni jamoamiz qanday o'ynadi? Nima qildi? Ana e'tibor berasizmi? Biz o'ynamoq degan so'zga play, ya'ni play nima degani? O'ynamoq. Birinchi gap, birinchi darsimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, men moq qo'shimchasi qo'shilgan so'zlar fe'l degan edi. Demak, bu yerda played, ya'ni o'ynamoq fe'lni belgisini bildiradi. Tushunyapsizmi? Hozir yana pastdagi ikkita gapni o'qiyman, yana sizga soddaroq bo'ladi tushunish uchun. They like Italian food. Mana. Ular italyancha taomni yoqtiradi. Food bu yerda taom, ot ya'ni narsa bu yerda food. Ana endi bu yerga e'tibor beramiz. I opened the door slowly deyilyapti. Qarang, men eshikni sekinlik bilan ochdim. Nima qildim? Ochdim. Mana savolni ko'ryapsizmi? Savolni biz fe'lga beralyapmiz bu yerda. Ya'ni nima qilmoq bu yerda? Ya'ni bu yerda open degan so'zni darajasini bildirayapti bu yerda. Sekinlik bilan ochgan, ochmoq bu fe'l bu yerda. Shunda yana 3-chiga e'tibor beramiz. It is a nice day. Ya'ni bugun ya'ni juda ham ajoyib kun bo'ldi, yaxshi kun bo'ldi. Kun bu yerda ot. Listen carefully. O'ng tarafga qaraymiz. Listen carefully, ehtiyotkorlik bilan tinglang deyapti. Nima qiling? Mana bu yerda mana shu gapni ravishda tushunib olish mumkin. O'z bu yerda ikkitagina so'z bor. Listen, feel, carefully, ravish. Ya'ni yana qaytaraman. Sifat otni belgisini bildiradi, ravish esa fe'lni belgisini bildirishi kerak. Mana bu yerga e'tibor bersak, biz sifatdan ravish yasaydigan bo'lsak, ya'ni bu yerda tepada yuqorida qoida berilyapti. Sifatni ravishga aylantirish uchun sifatga li qo'shimchasi qo'shiladi deyapti. Ya'ni to'g'ri aytilyapti bu yerda. Ya'ni siz sifatdan agar ravish yasamoqchi bo'lsangiz, faqat sifatning oxiriga li qo'shimchasini qo'shib, shu ravish holatda ishlatib ketishingiz mumkin gaplarda. Masalan, quick degan so'z bo'lsa, tez. Quickly bo'lsa, tez bu ham. Mana ko'rasizmi, bitta li qo'shimchasini qo'shish bilan bu yerda nima yasalyapti ravish. Bad yomon bo'lsa, badly. Careful ehtiyotkor bo'lsa, carefully. Tarjima bir xil bo'ladi. Mana e'tibor bering, sifat bilan ravish tarjimasi hech qanday farq bo'lmaydi. Faqat bu yerda gapda bittasi otni belgisini bildirib keladi, ikkinchisi esa fe'lning belgisini bildirib keladi. Siz bu mavzularni agar birinchi boshlayotgan bo'lsangiz, sizga maslahat berardim, birinchi, ikkinchi, uchinchi darslarni kuzatib chiqishingizni. Chunki birinchi, ikkinchi, uchinchi darsda har bitta so'zga, har bitta gapda, masalan, ot nima, ega nima, fe'l nima, to'ldiruvchi joy nima, har bittasiga alohida e'tibor berilgan. Siz ularni bilganingizdan keyin bularni tushunishingiz qiyin bo'lmaydi. Shuning uchun siz birinchi darsdan boshlab keling va dars, ya'ni kanalga qo'yilayotgan har bitta so'zlarni yodlab borishingiz kerak.